Uyda pulingiz bor, bir yerda turibdi, mBankingizda turibdi, uyingizda pul turibdi, shu unga, go'shtga, nonga, yana bir nimalarga deb olib qo'ygan pulingiz bor. Shuni sanamasanglar, baraka, to'ldir baraka bo'ladi shuni ichida. O'shani sanamash kerak. Boshqa tashqaridagi hisob kitobingiz, отчет ingiz sanab ketaverasiz. Uyga ishlatadigan pulni sanamaymiz. Tushuntira oldimmi? Oysha onamizdan keladiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam deydilar, bir idishga haligi bir bug'doymi, arpami bergan edi. Bir idishda, kichkina idishda. Qopcha bo'lsa kerak endi. Oldin tohina deydi, shu tegirmon, roha deydi, ikkinchi tosh tegirmon bo'lgan. Qo'lda aylantirib, bu yoqdan un chiqqan kepakman billab. Shundan olib unini chiqarib non qilardik, unini chiqarib non qilardi. Bir kuni bir ichini qarab ko'raychi deb ichini qaradim. Ozgina qolgan ekan, keyin tugab qoldi deydi. Uydagi boylikni ham shunday qilib ko'p qayta-qayta hisoblab bo'lmaydi. Pullarni qayta-qayta hisoblab bo'lmaydi. Barakasi o'chadi, barakasi qochadi, tugaydi, ozayadi. Qanchaligini qaramang. Yo'q, qanchaligini qaraganingizda bilinayotgan bo'lsa, bir maydalab olib kelib qo'yib qo'ying. Hamma 5000 so'mni qo'yib olgan bo'lsanglar, 1000 so'mlikni qo'yib olgan bo'lsangiz, 200 so'mlik, 100 so'mlik qo'ying, shuni sanash aqlingiz yetmay turarsiz. Aqli yetmaganga Xudo baraka beradi. O'ta aqlliqqa Xudo baraka bermaydi. U aqlman ketadi chunki. Aqlman joy ketish shart emas. Xudoni ko'rsatgan yo'lman, duoman ketaverasiz. Xudo o'zi yo'l to'g'rilaydi. Jinning ishini Xudo to'g'rilab deydi-yu, sodiqini ham Xudo to'g'rilaydi. Lekin hisob kitob qilaversa, uydagi baraka nima qiladi? Ketadi. Ishonmasanglar sinab ko'ringlar. Sinaydigan narsa emas, lekin sinab ko'ring.